Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Chegirmali narxlarda umra safariga boraman deb niyat qilib turgan obunachilarimiz bo'lsa, Xudo xolasa bugun Centrum Holidays firmasiga yetib kelganmiz. Albatta, litsenziyaga ega kompaniya. Sizlarga birma-bir narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Videoda oxirigacha ko'rib, bitta-bitta like bosib, kanalimizga yangi bo'lsalar obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar like bossalaring boshqa insonlarga Xudo xolasa video foydali bo'ladi. Nizomiddin Hoji akadan to'liq ma'lumotlarni olib o'tamiz. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, aka? Rahmat, kelib oldingizmi? Bemalol, aka, obunachilar bilan salomlashsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli Centrum Holidays ashaddiy obunachilari. Xo'p, bizda hozirgi kunda dekabr oyi oxiriga reyslarimiz ham sanoqli qoldi va qolaversa, yanvar oyiga ham qabullarda ochiq deb e'lon qilamiz, Xudo xohlasa. Xo'p, zo'r. Boshlayveramiz, aka. Birinchi bo'lib litsenziyalangan deb qo'ydim. Bitta litsenziyani tushuntirib o'ting endi, aka, obunachilar uchun. Xo'p, litsenziyalarimiz mana, Xudo xohlasa, bizda Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Mustaqillik ko'chasida joylashgan 692-uyda biz mana shu videoda прямой sizlarga efirga olib chiqyapmiz. Bizlarda 14 talik litsenziyaga ega davlat firmalarini tomonidan o'sha 14 talikni ichida bittasi bu Centrum Holidays qonuniy firmalarimiz litsenziyamizga ega. Xudo xohlasa, litsenziya tomonidan qo'rqmasdan gapirsak bo'laveradi. Albatta, hamma yoq qonuniy. Zo'r. Birma-bir, aka, sharoitlarini tushuntirib bering, aka, endi Xo'p, obunachilar uchun. sharoitlarimiz: umra safarimiz 14 kunlik bo'ladi, 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi. Xo'p, Madinadagi гостиница larimiz oraliq masofasini aytib o'tsak, xo'p, Madinada 150-200 metrda bo'ladi, Makka shahrida esa xo'p, 1,5 kilometr и uzog'i bilan 2 kilometrda bo'ladi. Albatta, 24 soat avtobus xizmatlarimiz ham bor. Bemalol avtobusdan foydalanib, ibodatga borib kelsa bo'laveradi. Ichida bo'ladi hamma narsasi, Albatta. Xudo xohlasa, mutlaqo pul olinmaydi unga. Yo'q, bepul. O'sha hamma narsani ichida Bir marta bo'ladi. to'lovni ichida. Aha, zo'r. Aka, o'zbek milliy taomlari bo'ladimi, aka, borishgandan keyin? Albatta, Shularni bitta aytib o'ting. Albatta, bizda o'zbek milliy taom bo'ladi. Turk taomlari bo'lmaydi. Madinada 2 mahal 3 kun, xo'p, Makkada 11 kun 3 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi. Albatta, o'zbek повар larimiz tomonidan taqdim qilinadi. Ha, demak, Makkada обед ga berilar ekan, ertalab beriladi, обед beradi, kech payt beriladi. Xuddi shunaqami? Makkada 3 mahal 3 завтрак mahal bilan, beriladi, ha. Madinada 2 mahal, 2 обед, mahal. ужин. Ha. Обед bo'lmasa ekanda anaqada. Nonushtasi bo'lmaydi. Ha, nonushtasi. Обед, ужин i bo'ladi. Ha, обед, ужин i bo'ladi, nonushtasi bo'lmaydi. Ha, zo'r, aka. Endi qachon-qachonga reyslarimiz bor, aka? Xo'p, hozirgi kunda dekabr oyiga sanoqli kunlarga qoldi. Xo'p, aytib o'tib ketamiz. 27 dekabr Farg'ona Madina reysimiz bor. 30 va 31 dekabr, xo'p, Farg'ona Madinamiz bor. 28 dekabr, 29 dekabr Namangan Jidda reyslarimiz bor. Hamda 24 dekabrdan 31 dekabrgacha har kuni Toshkentdan прямой Madina va Jidda reyslarimiz bor. Bemalol telefon qilishaversin. Xudo xohlasa, vodiydan ham bor ekan, Toshkentdan ham bor Toshkentdan ekanda ham bor, reyslari, albatta. Xudo xohlasa. Zo'r. Narxlari qanchadan chiqadi endi, aka? Xo'p, vodiyda narxlarni aytib o'tib ketsak, 1050 dollardan qilib beramiz. Farg'ona hamda Namangandan uchadigan reyslarimiz dekabr oxirigacha 1050 dollardan qilib beramiz. Xo'p, Toshkentda esa 1100 dollardan qilib beramiz. 31 dekabrgacha har kuni reyslar bor. Bemalol telefon qilishaveradi. Ha, narxlari demak bir xil. Ha, Vodiydiki 1050 dollar, Toshkentdagi 1100 dollar qilib beramiz. Zo'r. O'sha oxirgi 31 dekabrgacha narxlar bir xil ketadi, Narxlar Xudo xohlasa. albatta. Aytib o'tganimizdek, Joyida. Xudo xohlasa. Xo'p, endi sizlarda nima beriladi, aka, ketiladigan bo'lishsa Xo'p, bizda qo'shimchasiga? Sovka, mana bunday beji beriladi, Center Holidays bejiga. Xo'p, mana bunday kamzillar beramiz. Albatta, kamzillarimiz ham великан размер largacha bor. Bemalol yoshi kattalarga ham, kichkinalarga ham размер bor. Centrum Holidays yozuvi tushirilgan mana bunday sumkalarimiz bor. Bemalol ishlatsa bo'laveradi. Buni ham pishiq qilibdi. Mana bunday yostiqlarimiz bor. Bonusga qo'shib beriladi. Bonusga qo'shib beramiz. Bonusga Albatta, qo'shib bizdan beriladi. ketayotgan obunachilarimizga mana bunday samolyotda bemalol xordoq olib ketishlari uchun yostiqchalarni ham qo'shib beramiz. Zo'r. Xudo xohlasa, hamma shart sharoitlar bor. Aloqaga chiqaveringlar. Chiroyli narxlarda qilib berishadi. Obuna bo'lib qo'ysalar, shunaqa chegirmali narxlarda umra safarlar chiqarib boriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akam, sizga ham kattakon rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p.